Jalab bo'ldiga tashlab qo'ysak bo'ldi. Yaxshi. Nimalar to'g'ringlar? Shu tomondan ko'taring. Chaq 100 dollar. G'isht teramiz endi. Pishtung bo'ldi. Ikkinchisi ko'taringlar. Ho, yaxshi. Chaq 200 dollar. O, g'isht teramiz endi. 5 ta joyiga qo'ying aka. Ha, bo'ladi aka. Chiqib oling endi aka. Uchinchisi, qani bismillah. Qani ko'taringlarchi. Zo'r. Yaxshi. Yaxshi. Chaq 300 dollar. O, zo'r. Mana shu orqa tomonida narsalar bor ekan, shularni tushirib olaylik. Ha. Va bo'ldi. Endi Farhod aka mana kirkani olib to'g'rilab qo'ying aka. Ha. Uni o'zicha qiyshiq bo'lib qoladi. Shu tomonga sursangiz to'g'rilanadi. U klientlar bizga ishonadi-da. Qing'ir qiyshiq qilib tashlab ketib bo'lmaydi-ku. Pulimizni halollaylik. Ana shu yerdan ko'taring. Ha, aka. To'g'rilanishi kerak-da aka. Bizga yarashmaydi bunaqa ishlar aka. To'g'ri qilib ish qilaylik aka. Klient bo'lsa ham, bo'lmasa ham biz mana shunaqa chiroyli ishlaymiz aka. Yordam kerakmi? Keling, kirkini bering. 1 2 1 2. Bo'ldi. Zo'r. Taylarni tozalab qo'ying aka. Bo'ldi.